Cristiano Ronaldoning o'g'li Cristiano Junior U17 yoshlar chempionatida ishtirok etishi mumkin. U endigina 14 yoshda, yozda esa 15 yoshga to'ladi, ammo uning jismoniy holati allaqachon bu talablarga javob bera oladi. Barchamizga ma'lumki, otasidan unga juda ham katta iste'dod va talant qolgan. Xo'sh, u agar yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etsa, qaysi davlat sharafini himoya qiladi degan savol tug'ilishi mumkin. Unda tanlash imkoniyati bo'lgan terma jamoalarni esa birgalikda ko'rib chiqamiz. Cristiano Junior Amerika Qo'shma Shtatlari jamoasida qatnashishi mumkin, chunki u o'sha davlatda tug'ilgan. Ikkinchi variant Argentina termasi, chunki uning o'gay onasi Jorjina Rodriguez o'sha mamlakatda tug'ilgan, lekin bu variant hech qachon amalga oshmasa kerak. Keyingisi Ispaniya termasi, chunki u yerda kichik Cristiano otasi bilan 3 yildan ziyod vaqt yashashga ulgurgan. Keyingi variant Angliya terma jamoasi, u yerda ham kichik Junior 5 yil yashab qo'yishga ulgurgan. Va nihoyat so'nggi variant bu Portugaliya terma jamoasi. Bu bolakayning otasining izidan borish uchun ajoyib imkoniyat bo'lishi mumkin. Cristiano Ronaldoning Al Nassr, Portugaliya, Real Madrid, Juventus, Manchester United, hattoki Sporting safidagi liboslarini ham faqatgina bitta magazindan xarid qilishingiz mumkin. Bu futbol formalari o'z onlayn magazini. Hoziroq buyurtma bering, sababi bizda eng asosiysi ishonchlilik va halollik.